Ismat, san aroq umuman ichma, tushundingmi? Kecha hamma odamlarni so'kib chiqding. Yo, Tramp nimaga 0-2 qilasan? Tramp kim u? Amerikani prezidenti. U onasini emsin. Ko'p ichimman-da undan. Shu uchun ichma, Ismat. Ko'tara olmaysan sen. Hey, alkash, og'zingdan qon. Kechiraman bachalarim, onangni deb so'kding. Tug'ib qo'ymading bachalarimni. Nima demoqchisan? Nima demoqchisan, ayt. Hey, alkash, qaytan bir ko'ring. Ismat. Alkash, yana ichimmi? Erta seni militsiyaga yozib beraman, qistamasan, so'kaver. Sandan menga nimadir deb ketding-a? Sani butun urug' aymog'ingga quritaman, tushundingmi? Xohlasam ichaman, xohlasam. Qanaqa odamsan? Yoshing katta, bir mahallada odamlarga o'rnak bo'lishing kerak. Nimaga yana so'kib o'tiribsan? Odam bo'lmaydi bu, rais bu, odam bo'lmaydi. Gapir, kechagi tillaring qani sening? So'kib o'tirgan tillaring. Kechirasizlar mani, kechiringlar keyin. Dada, man jo'ralarim bilan futbolga borib kelay. Shu bochangiz borku, bekorda futbol, kompyuter o'ynaydi. Uy to'g'anasiga ket, hozir chiqib ket uydan. Mana. Chiq. To'g'ri qildingmi? Zo'r ish etdingiz. Rossiyada ishlab pul topadi. Ha? Ismat! Ey, Ismat! E, turay! E. E, mana bu yerdan ma'lummi? Balo qilibsan, kecha masligingda o'yingni sotding, shu yerda ariq bo'yida yotibsan. Nima? Bilmayman, sen ko'tarolmagan aroq. Kimdir bot berdimi, sotolmaysan dedi, sotding ana o'yi ham. Ikkita aroq puliga sotding katta o'yi. Jilli ekaning sen, ichma qaytib. Uyimni sotdim. Aha! Uyimni sotdim. Ey, yig'lamang ey. Man qarang, mol dunyo to'pladim, ey, muhimi piyola qolgan, oldik. Bacham bilan ketdi. Tamam, shu oxirgi qaytib ishimiz. Qaytib ichmaymiz. Qayerga borasizlar o'zi? Afrika ayda. Ya. Jillimi siz ham Afrikadan nima qilma mollarga qarang. Ha, hozir 15 minutda kelamiz, yo'ling ketdik.